Assalomu alaykum do'stlar. Bugun Gentra avtomobilini generatorini tekshiramiz. Bu generatorni tekshirishlik uchun bizga plus minus kerak bo'ladi. Plusi generatordan chiqqan главный plus voltga ulaymiz. Minusi esa generator korpusiga ulaymiz. Steker kerak bo'ladi, simli. Bu steker match generator stekeri tushadi Gentraga, ya'ni Gentra generatoriga. Va kichkina lampochkachi, bu lampochkaning ikkita simi bor. Bittasini plusga, ikkinchisini esa stekerdan chiqqan ikkita simi bittasiga. Ya'ni lampochka yongan simiga ulaymiz. Bu generator ishlatvorishlik uchun kerak kichkina lampochka. Katta lampochka esa generator tok kuchini tekshirishlik uchun. Bu lampochkada ham ikkita sim bor. Bittasini minusga, ikkinchisini esa plusga ulaymiz. Mana ikkita lampochka yondi. Agar biz generatorga ulangan главный minusni uchsak, ikkalasi o'chadi. Agar generator aylanib turgan holatda biz minusni uchsak, katta lampochka o'chish kerak emas. Agar generator ishlasa. Agar ishlamasa, katta lampochka o'chadi agar uchsak. Hozir endi generatorni aylantiramiz. Kichkinasi o'chib, kattasi yorug'lashadi. Endi kursdagi minusni uzamiz mana. Lampochka yonib turibdi katta. Оборот күчейтәбез. Оралаш. Әгәр дрел яна айландырып, айландырып сикелдәтсек, лампочка үчәр. Худы шу халатты тикшерсәк булады.